Barchaga salom dostlar. Bugün sizler bilan birgalikda obunachimizning akkauntida open case qilamiz. Ya'ni dostlar, obunachimiz akkauntiga 280 ta klassik case yig'gan ekanlar. Mana shu klassik case'ni hozir sizler bilan birgalikda ochib, inshaalloh leadni tushirishga harakat qilamiz dostlar. Ko'p gapirgandan foyda yo'q. Biz dostlar open case'da boshladik. Mana dostlar, ko'rishingiz mumkin, obunachimiz akkauntiga 279 ta klassik case yig'gan ekanlar. Hozir sizler bilan birgalikda mana shu 279 usta klassik kesi dostlar açışı başlayımız. Kanı bulmasa dostlar bismillah de başladık. Hoş ozu dostlar klassik kesi genim hala hoş ilgene kur olamaz mı? Anca buldu klassik kesi aç kurma genim ge. Birinci abzor kolaylık hani indim hala bu ozu bu klassik kesi de o. Anu oldu bir emot salakı. Kaskı. O takoy emigrmator, chiroyli ekan emigrmator atak, menga yo'qdi lekin normal ekan emigrmator kiyimlari. Yomonmi? Eli pastda endi u eski zamondan qolib kelgan eski skillar. Xo'p do'stlar, mana ko'rishingizlar mumkin. Ledligimizga mana bu shansli dushi urvin, ya'ni mashina hozir 50 ta kes ochganimizdan so'ng do'stlar mana shu ledlikni berish ehtimoli juda ham katta va do'stlar hozir sizlar bilan birgalikda mana shu ledlikni tushirishni harakatini qilib ko'ramiz do'stlar. Hozir bizni akkauntimizda 279 ta kesimiz bor do'stlar. 9 ta lishni, ya'ni 10 talik ochib bo'lmaydi. Mana shu 9 ta lishnidan boshlaymiz, ya'ni 9 marta do'stlar 1 martadan ochib ko'ramiz. Qani do'stlar, bo'lmasa bismillahirrohmanirrohim. Qani go do'stlar. Ketdi. Birinchi kesimiz do'stlar. Albatta videoga like bosib, podpishka qilib turish esdan chiqmasin do'stlar. Qani? O, takoy sportivka. Yaxshi. Ketdi keyingisi do'stlar. Sraz joyda. Bu videoda do'stlar iloji boricha har xil taktikalarni qo'llashga harakat qilamiz. Bu naklayka. Hop. Har xil taktikalarni qo'llashga harakat qilamiz do'stlar. Balki qandaydir bir bugni topa olarmiz yoki da qandaydir bir usul bilan ledni tushirib qo'yishimiz ham mumkin. Bu yog'i endi omadga bog'liq do'stlar. Albatta qo'limizdan kelgan har narsani qilamiz. Xudo xohlasa, bu. Mayli, boshlanishiga do'stlar mana shunaqa berib-berib bo'lmag'or narsalarni berib tursa ham, keyin oxiriga kelib yaxshi narsalar berib qolishi ham mumkin. Yana do'stlar o'sha naklaykalar, har doimgi shu naklayka, har xil bir nima deydi, shlyapa, ana oyoq kiyim nimadirlar beradi. Klassik ishdan hech bir yaxshi narsa tushganini ko'rmaganman. Xo'sh. Keyingisi biram nima chiqar ekan ko'ramiz hozir. Legendarni serebro. Gap bo'lishi mumkin emas. Yana kitdu keyingisi. Hozir nechta ochib qo'ydik shuni o'zida? 270 ta to'liq qolish kerakda biz akkauntimizda hozir. Bu ajoyib ishton. Xo'p, 272 ta qoldi akkaunt. Yana 2 marta do'stlar adinoshni ochamiz. Qani go ketdu. Kelgan yog'i to'lka shu 10 talik propusk, bez propusk yo sekin-sekin vaziyatga qarab ochaveramiz do'stlar. Yana o'sha legendarni serebro va oxirgi 10 bittaligimiz ketdi. Xudo xohlasa, lekin tushib qolsa juda ham yaxshi ish bo'lardi. Va hamma bilgan yana o'sha serebro do'stlar. Xo'sh do'stlar. Mana ko'rdinglar 9 marta ochib ko'rdik, lekin PUBG hech balo bermadi va do'stlar biz boshqacha bir usullar bilan do'stlar ledni tushirishga harakat qilib ko'ramiz. Ya'ni do'stlar, lednikda maksimalni urvinga qo'yib, bir kilchatlarni bosib, boshqa qadar balo battarlarni bosib PUBG dan so'ragandek bo'lamiz endi o'zimizcha do'stlar. Bir koshki bir beradigandek. U ochkilar. Karuchi mana taktikam do'stlar, lednikni o'ziga bosamiz, lednikni o'ziga bosib bosib turib pastdan do'stlar eng o'sha kerakli serebro ustiga yoki da naklaykalarni ustiga bosib 10 talik ochib boramiz. Qani go do'stlar. Churret lednik chiqib qolsa cho'tki bo'lardi lekin. Xo'sh, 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 xo'sh. Xo'sh. Ey boya. Boya kiyib qo'ygan ko'zoynagim tushib qoldi do'stlar. Demak bu taktikada bir gap bor do'stlar. Bir gap bor. Ya'ni do'stlar, lednikni ustiga 2 marta bosdim, ko'zoynakni bosdim. U takoy prem normalni ko'zoynak ekan dedim. Eli pastga olib tushib do'stlar, serebroni ustiga bosdim, ko'zoynakni beryapti.
gap bo'lishi mumkin emas. Endi do'stlar, qaranglar. Hozir biz nima qilamiz? Hozir biz do'stlar, qaruvchi do'stlar, hozir lednikni ustiga bosdik, ili ko'zoynakni ustiga bir marta bosib, pastdagi serebroga bosganimiz uchun ko'zoynak beryapti. Endi biz do'stlar teskarisini qilamiz, xuddi shu narsani, ya'ni do'stlar, mana ko'rishinglar mumkin. Hozir biz boya ko'zoynak qani endi. Qani ko'zoynak? Ko'zoynak qayerga ketib qoldi endi boya? Ko'zoynakdan boshqa farqi yo'q do'stlar. Kiyimni ustiga bosamiz, 1 marta, 2 marta, 3 marta, 4 marta borana, 5 marta ana do'stlar. Kiyim ustiga bosdik va do'stlar, 1 marta lednikni ustiga bosib, pastdagi do'stlar serebro 1, 2 va serebrodi, serebro tepasidagi naklekan ustiga bosamiz va sizlar bilan 10 talik ochamiz. Ketdik. Qani go. Xo'sh do'stlar. Xo'sh. Nimadir ber, nimadir ber. Eh, afsus. Xo'p, 2-7 shans to'ldi. Yana 100 ta bo'lgandan keyin shans full to'lar ekan do'stlar. Mana shu taktikada davom etamiz do'stlar. Hozir biz boshqa bir arujalarni ustiga bosib ko'ramiz. Boshqa bir arujalarni ustiga bosib, lednikni ustiga bir marta bosamiz de do'stlar. Pastdagi naklekan ustiga 2 marta bosib, qani go ketdi. Xo'sh, nimadir bersin. Hatto bir lednik bermasa ham, legendar yoki mifitski nimadir qush bo'lsa juda ham yaxshi ish bo'ladi. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Yaq. Shu joyda do'stlar, chiqmasdan turib, chiqmasdan turib, sirasi joyida 10 talik. Go. Xo'sh. Xo'sh, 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 xo'sh. Bitta aylanib ber, qatta bir sarg'ayib aylanib bersa ham, kayfiyat ko'tarilib odamni. Ay mayli. Sarg'ayib ham aylanib bermayapti-da, eng qizig'i do'stlar. Bu nima qanaqasi bo'lishi mumkin endi bu? Xo'sh, mayli do'stlar. Chiqsi yo'q. Biz davom etamiz. Biz taslim bo'lmaymiz do'stlar. Xo'sh, endi do'stlar, boshqacha uslub. Xo'p, mifitskilar ustiga bosamiz. Xo'p, bizga kaska ber. 416 kerak emas. Bizga bitta normalni kaska ber. Kaskani ustiga bosdik va naklekani ustiga 2 marta bosib, ketdi 10 talik do'stlar. Xudo xolasa tushib qolsa juda ham zo'r ish bo'lardi agar. Xo'sh, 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 xo'sh. Eh, afsus. Afsus, hatto bir sarg'ayib ham aylanib bermayapti, qoyil qolish kerak. Qanaqasi bo'lishi mumkin bu? Bitta shu bir qayoqdagi bir jinsi ishtonini tiqishtirib yotibdi PUBG bizaga. Ketdi yana. Kayfiyat ko'taramiz bolalar do'stlar. Tushiramiz inshaalloh. Endi peshanaga yozilgan omad bo'lsa tushib qoladi. Lekin yo yaxshi, parashyut berdi. Ustimizdan kulganda o'sha hammada bor parashyut berdi. Mayli. Yo'q demaymiz do'stlar. Bizda da 210 ta klassik kes qovotdi do'stlar. Shans esa bolalar 207 to'lib bo'ldi. Xo'sh, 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 biz taslim bo'lmaymiz do'stlar. Bu hali yengil shamol oldinda. Bundan da yomon, bundan da qattiqroq bo'ronlar bor. O'sha mashhur TikTokski gap do'stlar. Xo'p, biz davom etamiz do'stlar. Endi har xil bir UC'larni ustiga bosib ko'ramiz. Boshqa qilib ko'ramiz, har xil taktikalarni qo'llab ko'ramiz sizlar bilan birgalikda do'stlar. Ko'rishinglar mumkin, preman bilan ham bosib ko'ramiz. Ili yana o'sha lednikni ustiga bosib do'stlar. Ketdi yana 10 talik go. Bundan keyin do'stlar, hozir sizlar bilan birgalikda biz propusk ochib ko'ramiz. Propusk bilan ochib ko'ramiz degan o'zi shuncha paytdan beri propusksiz ochib qo'yibmiz. Endi do'stlar, propusk bilan ochib ko'ramiz. Pan propustit bilan go. Vo! Yaxshi, u yurib chiqib ketdi, ledik berdim ekan deb. Normalni gap bo'lishi mumkin emas. Zo'r. Zo'r. Chotki do'stlar. Bo'ladi. Xo'sh do'stlar. Propusk o'chirmadik. Mayli do'stlar, necha ishlasa qilmaydi do'stlar. Hozir yana bir marta propusk bilan ochib ko'ramiz. Qani go do'stlar. Yo'q. Nolimaymiz. Mayli bitta parashyut ili do'stlar. Mana bu Karakka skin kart 98 ga Xazayin Zemel degan skinni berdi PUBG. Yaxshi, yaxshi bo'ladi. Normal, ne ustimizdan kulmayapti kuzatuv. Xo'sh do'stlar, keyingi 10 taligimiz biz propusk ketdi.
bo'lardi. Nimadir bir yaxshi narsa tushib qolsa juda ham zo'r bo'lardi da. Yomon ham kutyapman bari shu lindni tushib qolishini. Eh, afsus. Xo'sh, bizda do'stlar, mana shans 4.5x to'ldi uji. 140 ta kesa ochibmiz. Ya'ni 6 marta 10 talik ochganimizdan so'ng do'stlar, mana bu shansimiz to'ladi va xudo xohlasa sizlar bilan lindni tushiramiz jigarlar. Qani kitdu. Go. Keyingi 10 taligimiz. Do'stlar, sizlarga eng arzon va tezkor UC servis kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekranda chiqadigan manzillarga murojaat qilsanglar do'stlar, UC servisda shaxsan o'zim xudo xohlasa do'stlar, UC larni uzog'i 1 daqiqa yoki 2 daqiqaga bormasdan tushirib berishga harakat qilaman do'stlar. Arzon, tezkor, ishonchli. O'zim o'tiraman, hech qanday administrator yo'q UC servisda do'stlar, o'zim yozaverasiz. Kameralarni kutaman xudo xohlasa. Keyingi 10 taligimizni ochamiz. Go do'stlar. Xo'sh. Xo'sh. Aylan, bitta sarg'ayib aylanib ber, qurumsoq. Brezillikda klassik kes qovotdi. Bizda hozir do'stlar yana 40 ta ochganimizdan so'ng mana bu full to'ladi shansimiz. Full to'ladi, ya'ni yana 11 ta ochishlik shansimiz qolar ekan. Xudo xohlasa ledni tushib qolsa juda ham zo'r ish bo'lardi do'stlar. Qani kit keyingi 10 taligimiz. Bundan keyin qandaydir bir taktika, vektor taktikalarni qo'llaymiz. Endi boshqa chorasi yo'q. Bola vektorni yordamga chaqirmasak bo'lmaydi. Afsus, hech narsa bermayapti bizga PUBG. Xo'p, biz bu yerda hozir sirasi vektor bratimizni yordamga chaqiramiz. Vektor tog'u, bizaga srochni yordam kerak, yordamingiz bermasangiz bo'lmaydi. Xo'p, o'zi ledniki bor. Xo'p, ledniki o'chirib, vektorni o'zini o'sha sevimli oružiyasi bo'lgan mana bu oružiyani qo'yib qo'yamiz. Takoy chotki taktika qilamiz endi bu yog'iga. Qani do'stlar? Qaniydi bu yog'iga kesimiz. Mana 140 ta kesib qopti. Bu yog'iga endi vektor tog'a bilan do'stlar hammasini chachib yuboramiz, ishonaveringlar. Yorib tashlaymiz, lednik ustiga 2-3 martalab bosamiz. Qani bo'lmasa ketdiga 10 taligimiz. Vektor yordamga keldi, ko'ngil xotirjam. Xudo xohlasa bolalar lednik tushadi. Xo'sh, aylan, bitta sarg'a baylanib ber, nomard. Obunachilar shuncha qiynalib yig'adi-da bu kuponlarni keslanadi, lekin PUBG ustidan kulganda hatto bir tekin shu 416 ni ham bermaydi, qo'yil qolish kerak. Xo'sh, keyingi 10 taligimiz do'stlar, malkaqa tushirmaymiz. Hali bizda imkoniyat juda ham ko'p. Xo'sh, bitta aylanib 416 tushib ber va do'stlar, mana ko'rishinglar mumkin hozir Shansimiz do'stlar, mana 200ga yetdi. Hozir yana bitta 10 talik kes ochganimizdan so'ng bizda do'stlar 110 ta klassik kes qoladi va do'stlar bizda shansimiz to'ladi. Xudo xohlasa mana shu lednikni sizlar bilan birgalikda tushiramiz agar do'stlar omad kelsa. Yo do'stlar, qani shansimiz to'ldi uji. Hozir shansimizdan foydalanamiz. Xo'sh. Yo'q. Afsuski nima bo'ldi? Ramazon 4.5 Urgen Jelania 4 Sanki 207 da otdim. Yana 10 talik ochib ko'rish kerakmi deyman? Nimada otdi hozir bu shunda hozir? Ha, ochilikcha qani yana bitta 10 talik ochilik shuni olamiz hozir shunmaganimizni. Chuta nimadir deyapti bu shansda bunday ustiga bossa bir nimadir shans berardi shekilli. O, ana endi to'ldi do'stlar, ana endi to'ldi. Ana endi do'stlar, mana biz e'lonimiz endi to'ldi, mana ko'rishinglar mumkin do'stlar, mana. Ana endi berish kerak mana do'stlar. 4.5 bo'ldi. Mana 4.5. 4.5 Urvin Jelania 5. Yaxshi, ana endi do'stlar bizda 10 ta imkoniyat bor lednik tushirishga. Xudo xohlasa mana shu 10 ta imkoniyatni tushirishga harakat qilamiz. Bismillah. Qani go. Tushiber endi lednik. Xo'sh. Yaxshi. Legendarka. Hech qanaqa bir emotsiya bildirmadim, chunki men lednik deb o'ylagandim, buni yuragim shu qildi.
Bu legendar kanı korgandan keyin emotsiya bildira olmadım hiç kende. Afsus. Gitti dostlar. Kanı. Go keyinga o'ntaligimiz. Hoş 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 dostlar. Şu bir lednik lednik lednik. Afsus. Nimaga bermayapti PUBG Pro'ga? Tur yarım. Tek bir şans tur yarım. Yani 5. 8 mart imkoniyatimiz qovotdi dostlar lednik olishga. Mahalle 8 imkoniyatda tushib qolar dostlar. Kutamiz endi boshqa chorasi yo'q. Bu yo'q ham endi omadga bog'liq. Xo'sh, buggy. Buggyni boshim ko'ramanmi? Qaryakka berdi-ku, buggyni nima keragi bor edi? Eh, Vektor, Vektor, Vektor sanam uka. O'xshamading, chota pant beryapsan, Vektor. Eh. Nega boshqalarda tushadi, imondan shu manda lednik tushmaydi? Og'rayli, yana bir aylana bir sarg'ayvan bermadi deng qizig'i. Ketdi keyingi o'ntalik emas. Ush, sekinasta umidim muzuyapman lednikdan. Eh, skvarotkani boshimga uramanmi? Bizda do'stlar 5 ta imkoniyat qoldi lednikka. Ha, 5 ta imkoniyat qoldi hozir lednikka nimadir dedi. Hozir agar boshqasiga o'zgartirmoqchi bo'lsang, seni urvening hozir tur deyapti. Agar boshqasiga o'zgartirsang, tushib ketadi jelaniyani urveni dedi. Nimadir dedi, короче. Top 5 ta imkoniyatimiz qoldi, do'stlar. Taslim bo'lmaymiz. Qani, ketdik o'sha 5 ta imkoniyatdan. Bundan keyin propusk bilan bitta ochamiz. Keyin do'stlar 3 marta 5 propusk ochamiz. Shu bilan klassik esimiz ham o'z nihoyasiga yetadi. Lekin bilmadim. Oddiy berish xohlamayaptimi? Nimadir de, короче. Ketdi o'ntalik. Xo'sh. Hatta bunda tırr et aylanıp hem çıkıp vermeyaptı da bir başka bir legendar ne narsayla düşüremiz mi desem. Eh. Kengisi. Şüber lednik. Uje kayfiyatam düşüp gitti dostlar. Kayfiyatam uje enasını kurdu. Eh, 2 mart turnişimiz kaldı, lakin hala geçer lednik yok, afsus ki. Ama bu. Hayat novi jelanya. Eh, nima geç şuma yaptı bu. Bu faizleri eken, şu şey ihtimali katta bugün faizleri eken bu. Lakin şunu hem şuru verme yaptın da, ben uçun he? Çünkü hareket kalıp biz iki de vurmuş geçe kirlik hala çürüp vermedi lakin koyu kalış gerek. Hoş, nedir ver indi hatta bir tırr et baylanı bir işton pişton hem versen razıydım desem. A sonra geneğini verdim ki de koyu kaldı de karoçi dostlar. Kostüm serse more. Oşa bir denge kımmat. İtki mas kostyumumu bizga taqdim qilmoqda PUBG. Oxirgi imkoniyatimiz dostlar va bu hayotimdagi eng omadsiz open case bo'ldi degan bo'ldi deb ayta olaman sizlarga chunki bu darajada omadsiz open case bo'lmagan. 280 ta case'dan dostlar 2 dona legendarni bittasi BSS'ga, bittasi legendarni kiyim eng omadsiz open case. Hali hech qanaqa open case'im bunaqa omadsiz bo'lmagan edi. Afsus. Qani go do'stlar, oxirgisi, oxirgi shansimiz. Endi mayli bu yog'iga nima bersam rozimiz. O'sha kiyim beradi, nima beradi, boshqa karatslarni kiyimini beradi, boshqasini beradi. Короче, bizani shunday qilib PUBG yediradi. Eh, Vektor, senga ishongan edim. Afsuski sen pant berding, Vektor.
Va dostlar, videomiz mana shu joyda o'z nihoyasiga yetadi. Ko'rdinglar, qo'limdan kelgan hamma harakatni ko'rdim, vektor taktikani ham qildim va boshqa bir usullardan foydalanishga ham harakat qildim. Lekin afsuski bu PUBG bermayman desa bermas ekan. Na iloj do'stlar. Boriga shukr qilamiz. Hozir biz tushirgan narsalar bu yerdan do'stlar. Mana bu legendarni kiyim, undan tashqari mana bu VSS bo'ldi do'stlar. Ajoyib. PUBG. Yaxshi ish qilmading. Xo'sh do'stlar, videoyimizni mana shu joyda to'xtataman. O'tkazib yormasdan mana shu joygacha videoni ko'rganlarga kattadan katta rahmat aytaman. Do'stlar, videoyimiz sizlarga yoqmagan bo'lsa ham, omadsiz bo'lsa ham bir dona like ilan aymasdan bosib qo'ysanglar, keyingi videolarni chiqarishga menga juda ham katta motivatsiya bo'lar edi do'stlar. Sizlar bilan keyingi Open case keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolaman do'stlar. Ha aytgancha do'stlar, eng omadli, tezkor va ishonchli UC servis bu albatta o'zim UC servisimni taklif qilaman. Mana shu ekranda chiqadigan do'stlar manzillarga Telegramdan murojaat qilsanglar, albatta do'stlar UC larni 1 daqiqadan 3 daqiqa ichida oralig'ida tushirib berishga harakat qilamiz do'stlar. 100% ishonchli, albatta biz bilan bog'lanasiz degan umiddaman do'stlar. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Addushi, hammaga rahmat do'stlar. Poddershka uchun.